Assalomu alaykum, namangalliklar kanali kuzatuvchilari. Barchangizga a'lo kayfiyat tilaymiz. Bizni kuzatishda davom eting va eng qiziq, eng dolzarb muammolarni faqat bizda tomosha qiling va o'z fikringizni kommentariylarda yozishni unutmang. Like tugmasini bosib, bizga obuna bo'lishni ham yodingizdan chiqarmang. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Namanganliklar kanalida Fursat informatsion dasturi. Siz bilan yaqin daqiqalarning ichida men Navroza Ahmedova. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Bugun dasturimizda Prezident Shavkat Mirziyoyev farg'onalik rahbarlarni o'zgarishga chaqirdi. Biznes ombudsman Dilmurod Qosimovga yangi vazifalar yuklatildi. Xorazmda Shovot kanalidan jasad topildi. Mudhish qotillik Toshkentda sartarosh yosh yigitning yuragiga qaychi sanchib o'ldirib qo'ydi. Rossiya O'zbekiston bilan aviaqatnovni 15-iyuldan tiklashi mumkin. Yana bir xush xabar. Namangan shahri qizil toifadan sariq toifaga o'tkazildi. Bugundan Namangan viloyatida yashil hududlardagi masjidlar o'z faoliyatini boshladi. Andijonda maktab direktori xonasida o'qituvchini pichoqladi. Namangan viloyatida 2 kun ichida 9 ta yangi kasallanish holatlari qayd etildi. Yuqtirganlar orasida ichki ishlar bo'limi xodimi ham bor. O'zbekistonda ishsizlar soni 2 millionga yaqinlashdi. Toshkent shahrida ham yashil hududlarga kirgan tumanlarda avtobuslar harakati yo'lga qo'yildi. Shu va shunga o'xshash bir-biridan qiziqarli lavhalarni faqat bizning kanal birinchilardan bo'lib sizga taqdim etadi. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Endi esa batafsil. Mamlakatimizni, ko'p millatli xalqimizni manfaatini ta'minlash bo'yicha harakat qilishimiz kerak. Buning orqasida odamning hayoti turibdi, odamning tashvishi turibdi, odamning ertaga kunga inonishi, ishonishi turibdi. Ana shuni hammalaring bilishlaring kerak. Odamlarga emin erkin ishlashga, emin erkin hayot ko'rishga sharoit yaratishimiz kerak. Ana shunda Farg'ona ham albatta o'zini yo'lini topa oladi. Men ishonaman, Farg'onaning o'zini yo'li bor. Menga Farg'onaning yo'li shunday ko'z oldimga ma'lum. Lekin mana shu meni ko'z oldimga kelgan masalalarni bajarishga vatanparvar rahbarlar kerak. Hokimlar, hokimimizni muavinlari, to'rtta sektor rahbarlari bir narsani bilinglar. Sizlarga bog'liq endi islohotlar. Agar sizlar o'zgarmasalar, ertaga odamlar norozi bo'ladi. Odamlar murodiga yetmaydi. Odamlarning rejasi amalga oshmay qoladi. Agar sizlar o'zgarsalaring, ana shunda natija bo'ladi. Odamlarni rozi qilish degani har birlaring qog'ozda emas, amalda o'z sohalaring bo'yicha o'zgarish qilsalaring, Farg'ona ahli rozi bo'ladi. Muammo juda ko'p, lekin har bir muammoning yechim yo'llari ham juda ko'p. Ilm bilan, vazminlik bilan o'sha masalani, o'sha kam ta'minlangan oilani o'zlaringni ularni o'rniga qo'yib xulosa qilinglar, yechim adolatli bo'ladi. Odamlarni rozi qilish Xudo taolaga ham, xalqimizga ham yoqadi. Xudo ham madadkor bo'ladi. Xalqimizni ham duolari amalga oshib, birimiz ikki bo'ladi. Albatta bo'ladi. Ana shunga munosib bo'lishni tilab xulosa qilsak, natijalar albatta bo'ladi. Faqat va faqat yaxshiliklar bo'lsin. Ana shu yaxshiliklarni hammamiz guvohi bo'lib, jonajon vatanimizni ertangi kunini ko'rish, farzandlarimizni kamolini ko'rish, faqat tinchlikda uchrashish hammamizga nasib qilsin. Biznes ombudsman Dilmurod Qosimov O'zbekiston prezidentining Farg'ona viloyatiga tashrifida berilgan topshiriqqa asosan 3 oy davomida Farg'onada bo'lib, tadbirkor muammolarini o'rganadi va ularga yordam ko'rsatadi.
Bugundan boshlab barcha huquqni muhofaza qiluvchi organlar va bank xodimlari ishtirokida ishchi guruhlar tuzildi. Farg'onalik tadbirkorlar faoliyatida muammolar mavjud bo'lgan taqdirda ushbu guruhlarga murojaat qilishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda Xorazm viloyatining Shavot kanalidan topilgan avtomashina ichidan zanjir bilan bog'langan erkak murdasi chiqqanligi haqida xabarlar tarqalgan. Joriy yilning 17-aprel kuni Hazorasp tuman prokuraturasi tomonidan fuqaro TK bedarak yo'qolganligi holati yuzasidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Olib borilgan tergov harakatlari davomida chap qirg'oq suv taqsimlash inshooti kanaldan Tiko rusumli avtomashina va avtomashina haydovchisi o'rindig'ida TK bo'ynidan zanjir bilan avtomashinaning rul qismiga qulflangan holda murda topilgan. Hozirda TK'ning o'lim sabablarini aniqlash bo'yicha sud tibbiy ekspertizasi tayinlangan. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkentda sartarosh yosh yigitni yuragiga qaychi sanchib o'ldirib qo'ydi. 5-iyunga o'tar kechasi Toshkent shahrining Yashnobod tumanida sodir bo'lgan kelishmovchilik oqibatida 26 yoshli yigit halok bo'ldi. Bu haqda Bosh prokuratura ma'lum qildi. Ma'lumotlarga ko'ra, IA va AB oldidan o'tib ketayotgan tanishlarini haqorat qilgan. Buning oqibatida IA va tanishlaridan biri IY 2003-yilda tug'ilgan sudlanmagan sartarosh o'rtasida janjal yuzaga kelgan. IY yonida bo'lgan sartarosh qaychisi bilan uning ko'krak qafasi old yuzasi tosh sohasiga bir marotaba urib, IA'ni qasddan o'ldirgan. Marhumning do'stlaridan biri Facebook'dagi sahifasiga qotillik IA'ning bolalar bilan janjali oqibatida yuzaga kelganini yozib qoldirgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi qasddan odam o'ldirish 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Qotillikda gumon qilinayotgan o'smir qo'lga olingan. Dastlab 15 ta mamlakatlarga parvozlar qayta tiklanishi mumkin. Parvozlar to'g'risida qaror davlatlar Rossiyadan aviareyslarni qabul qilishiga rozilik bergandan keyin qabul qilinadi. Yakuniy qaror esa Gospotrebnazorga bog'liq bo'ladi. Xushxabar: Namangan viloyatining toifasi qizildan sariqqa o'tkazildi. Shuningdek, ma'lumot turinda aytib o'tamizki, Namangan viloyatidagi qizil hududlar Kosonsoy, Pop, To'raqo'rg'on, Uchi va Yangiqo'rg'on tumanlari. Sariq hududlar Namangan shahri. Yashil hudud Mingbuloq, Namangan, Norin, Chortoq, Chust va Uchqo'rg'on tumanlari. O'zbekiston musulmonlar idorasining karantin davrida masjidlar faoliyatini tashkil etish yuzasidan berilgan bayonotiga muvofiq, bugun 8-iyundan boshlab Namanganda yashil hududlarda masjidlar namozxonlar uchun yana ochildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Andijonda direktor o'qituvchini pichoqlagani haqida xabar va videolavha tarqaldi. Andijon viloyati ichki ishlar bo'limi ushbu videolavhada aks etgan holatlarni o'rganib chiqdi. Aytishlaricha, joriy yilning 25-may kuni soat 9:00 Paxtaobod tumani Chorsu mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro Nezi o'zi bilan birga ishlab kelayotgan Paxtaobod tumani Chorbog' mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 25-sonli musiqa maktabida direktor lavozimida ishlovchi DI'ning xizmat xonasiga ukasi GO va MU'lar bilan birga oylik maoshi haqida ma'lumot olish maqsadida kelib, o'zaro janjallashib ketishgan. Shu vaqtda DI xonasida bo'lgan xo'jalik pichog'i bilan Nazining yuzi va tanasiga urib, uning chap yuzi va ko'krak qafasi chap yoni va o'ng qo'li kafta ichiga zarba bergan. Viloyat ichki ishlar bo'limining ta'kidlashicha, natijada Nazega yengil tan jarohati yetgan. Hodisa joyini ko'zdan kechirish davomida bir dona xo'jalik pichog'i daliliy ashyo tariqasida olingan. Mazkur holat Paxtaobod tumani ichki ishlar bo'limi navbatchilik qismining 1-shakl kitobidan 25-may kuni ro'yxatdan o'tgan. 4-iyunda Paxtaobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 109-moddasi qasddan badanga yengil shikast yetkazish 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Yuqorida ko'rsatilgan holatda gumon qilinuvchining harakatlarida qotillikka, suiqasd qilish alomatlari bor yo'qligiga tergov harakatlari davomida baho beriladi. Hamon aniq davo chorasi topilmagan virus pandemiyasi dunyoni xavotirda ushlab turibdi.
Ko'plab davlatlar qatori yurtimizda ham virus infeksiyasiga qarshi samarali olib borilayotgan chora-tadbirlar o'z natijasini berib, karantin tadbirlari asta-sekin yumshatilayotgan bo'lsa-da, karantin qoidalariga qat'iy amal qilish dolzarb muammo bo'lib turibdi. Negaki mamlakatimizning turli hududlarida aholi orasida virus qayd etish holatlari uchrab turibdi. Sog'liqni saqlash vazirligi Namangan viloyati ichki ishlar hamda Buxoro viloyati Shofirkon tumanida yo'l qurilish idorasi xodimi tana harorati ko'tarilgan va shifokor maslahati asosida tahlil topshirganda ham virus tasdiqlanganini ma'lum qildi. O'zbekistonda ishsizlar soni 2 millionga yaqinlashdi. O'zbekistonda pandemiyadan oldin ishsizlar soni o'rtacha 1 million 350 ming nafarga yaqin edi. Pandemiya boshlangach qator korxonalar faoliyati to'xtatildi va ishsizlar soni qariyb 2 millionga yaqinlashdi. Bugundan poytaxtda 131 ta yo'nalishda harakatlanuvchi jami 1067 ta avtobus liniyalariga chiqarildi. Bu haqda Toshkent shahar hokimligi xabar qildi. Ta'kidlanishicha, poytaxtda jami 152 ta avtobus yo'nalishlari mavjud bo'lib, umumiy rejaga asosan bu yo'nalishlarda jami 1230 ta avtobus harakatlanishi belgilangan. Ammo maxsus komissiya qarori bilan avtobuslar qatnovi faqatgina yashil va sariq hududlarga ruxsat berilgan. 21 ta yo'nalishda hozircha avtobus qatnovi tiklanmadi.